Fan olimpiyadalardagi yangiliklardan sport olimpiyadalardagi chempionlikka o'tamiz. Yangi O'zbekiston sportda ham beqiyos imkoniyatlarga ega ekanligini butun dunyoga namoyish etmoqda. Xabaringiz bor, 33-chi yozgi olimpiya o'yinlari biz uchun qanchalik omadli kelgan bo'lsa, paralimpiyachilarimizning muvaffaqiyati ham ularnikidan kam emas. Deyarli har kuni jahon paralimpiyachilari yoki muxlislar O'zbekiston madhiyasini tinglab birinchi o'ringa ko'tarilayotgan matonatli sportchilarimizni qarshi oldi. Rekordlar yangilandi. Ayrim sportchilarimiz ikkinchi marta olimpiada sovrindori bo'lishdagi baxtga erishgan bo'lsa, 3 karra g'oliblikka erishgan atletlarimiz ham o'zbek sporti nimalarga qodirligini namoyish etdi. Bularning barchasi mamlakatimiz rahbarining sportni rivojlantirishga qaratgan tashabbusi, qat'iy amaliy sa'y-harakatlariga berilayotgan eng munosib baho deyish mumkin. O'zbekiston yetakchisi deyarli har bir g'olib sportchimiz yoki ularning murabbiylari bilan qo'ng'iroqlashib qo'llab turganini ham g'oliblar safi kengayishiga turtki berdi. Muxtasar aytganda, paralimpiyachilarimiz ham top 15 dan joy olishdi. Hamkasbim Dilroba Aliyeva Parij shahridan tayyorlagan reportajida paralimpiya o'yinlarining yakunlarini tahlil qildi. Parij paralimpiya o'yinlari bu nafaqat kuch, iroda, matonat, salohiyat namoyishi, balki milliy paralimpiya harakati rivojining o'ziga xos sarhisobi, sohadagi natijalar, islohotlarni baholash imkoniyati va albatta yangi rejalar, yangi maqsadlarni belgilashda yo'l xaritasi ham. Galdagi o'yinlar O'zbekiston uchun son va sifat jihatidan ham tarixiy bo'ldi. Ikki hissa ko'p litsenziya, sport turlari geografiyasidagi o'sish, kuchli tarkib va albatta tarixiy yakun. Parij yana bir bor yangi O'zbekiston tarixida yangi sahifa ochdi. Odatda 4 yil kutiladigan paralimpiya o'yinlariga tayyorgarlik ko'rish uchun sportchilarda bu safar 3 yil vaqt bo'ldi. Dunyoning 184 davlatidan 4,5 mingdan ziyod atlet yakunda litsenziyatlar qatoridan joy oldi. O'zbekiston terma jamoasi uchun galdagi o'yinlar startidanoq chin ma'noda tarixiy bo'ldi. Yo'llanmalardan tortib medallar va ularning sifati bo'yicha ham mutlaqo yangi rekord. Natijalarni avvalgi musobaqalar bilan tahlil qilsak, har tomonlama o'sish yanada yorqin namoyon bo'ladi. Eng avvalo litsenziyalar sonidan boshlaydik. Rio 2016da 32ta, Tokio 2020da 70ta, Parij 2024da esa 113ta. Agar 20 yil avval Afinada atigi bir nafar paratletimiz qatnashganini hisobga olsak, bugungi natijani bemalol aritmetik progressiyadagi o'sish desak bo'ladi. Ayni jihat xalqaro ekspertlar, sohaga mas'ul tashkilotlar tomonidan ham e'tirof etilib, O'zbekistonning bunday yutug'i davlat rahbarining oqilona siyosati, aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashdagi tizimli islohotlar, munosib rag'bat, e'tibor samarasi ekani alohida ta'kidlanmoqda. Мне очень интересно выступление наших узбекских спортсменов. Я говорю наших, потому что я считаю эту команду тоже своей. Bizning o'zbekistonlik sportchilarimizning chiqishlari juda qiziq bo'ldi. Bizning deyapman, boisi ushbu jamoani ham o'zimizniki deb bilaman. Jiddiy, juda kuchli chiqishlar kuzatildi. O'zbek paralimpiya harakati jadal rivojlanib borayotgani meni quvontiradi. So'nggi natijalar ham allaqachon O'zbekiston paralimpiya harakatining taraqqiyotini ko'rsatmoqda. Bu avvalgi paralimpiya o'yinlariga qaraganda ancha yaxshi natijalar. O'zbekiston ancha oldinga o'tib ketdi. Bunda yuqori natijalarni ko'rsatish juda katta muvaffaqiyat va har qanday mamlakatda ham bunday imkoniyat yo'q. Sizlarni bu yutuqlaringiz bilan tabriklayman. O'zbek paralimpiyachilarini tabriklayman. Qiziq tomoni, yengil atletikada dastlabki medal topshirish marosimi aynan oltin medalni qo'lga kiritgan ko'zi ojiz sportchi Asila Mirzayorovaga to'g'ri keldi. Bu men uchun katta quvonch va baxt bo'ldi. Shu bois sizlarni ushbu muvaffaqiyatlar bilan yana bir bor tabriklayman. Показали нам часть выступления уважаемого господина Шавкат Мирзиёева, касающуюся паралимпийцев. Он в своем выступлении такие фантастические слова сказал. Он такие отеческие слова сказал паралимпийцам, что я думаю, что это большая мотивация для них.
Bizga prezident janob Mirziyoyevning paralimpiya sportchilari haqidagi nutqlarining bir qismi namoyish etildi. U o'z chiqishida paralimpiyachilarga shunday fantastik, ulug'vor, haqiqiy otalik so'zlarini aytganki, menimcha bu ular uchun juda katta motivatsiya. O'zbekiston kelajakda sportda yuksak marralarni zabt etishiga ishonaman. O'zbekiston bugun ana shunday xalqaro hamjamiyat uchun namunaviy davlatga aylandi. Paralimpiya harakatini rivojlantirishga doir prezident qarorlari, iqtidorlarni saralashning yangi tizimi, tobora takomillashib borayotgan infratuzilmaviy imkoniyatlar sabab nogironligi bo'lgan shaxslarning sportga qamrovi so'nggi 2 yilda 3 barobarga oshib 7000 nafarga yetdi. Mamlakatimizda rivojlanayotgan para sport turlari soni 20 tadan oshib, paralimpiya o'yinlaridagi eng asosiy kompleks musobaqa uchun kuchli raqobatbardosh tarkibni shakllantirish imkoniyati yaratildi. 9 ta sport turida 65 nafar atletimiz Parij arenalarida yurtimiz shuhratini ko'klarga ko'tardi. To'g'risi prezidentimiz ishonchlari har doim ichimdan mas'uliyat bo'lib turadi menga, chunki oltin medal olishim kerak. Birinchi navbatda shu prezidentimiz, o'ylayman, yurtboshimiz bizga shuncha imkoniyatlar qilib berganlar, shuncha sharoitlardan foydalanib davlatimizni bayrog'ini yuqoriga ko'tarishimiz kerak, vazifamiz bizani. Juda ham katta mas'uliyat bilan chiqdim, xudo xohlasa birinchi oltin medalni hozir olaman degan katta maqsad bilan tushdim stadionga. Rekord yangilash rejada bor edi. O'zi biz jahon rekordini ham yangilamoqchi edik. Jahon rekordi 5 metr 46 santimetr, paralimpiya rekordi 5 metr 07 santimetr bo'lgan. Rejamizda rekord bor edi. O'zim ham aytgandim murabbiyimga, xudo xolasa birinchi urinishdan olimpiada rekordini yangilayman deb. Birinchi oltin medal olganimda ko'pchilik jamoadoshlarimiz juda ham havas qilishdi. Prezidentimiz bilan gaplashgandan keyin yanada ular ruhlanib ketishdi. Oltinlar ko'payib ketdi, zo'r bo'ldi. Muhtaram prezidentimizning o'zlarining mehribonligi, samimiyligi, bo'lgandan keyin muloqotda bo'lgandan keyin ularga nisbatan juda ishonch bildirganlariga deb o'ylayman o'sha. Baxtlimisizmi? Men baxtli ota-onalar, baxtli oilamiz. Farzandlarim hammasi ko'rib tomosha qilibdi. Baxtlimiz, juda baxtli ota bo'lsam kerak. Asila Mirzayorovaning chempionligi, salkam 30 yillik paralimpiya o'yinlari rekordini yangilashi muvaffaqiyatlarning debochasi bo'ldi. Qudratulloh Marufxo'jayev, Asadbek Toshtemirov, Elbek Sultonov, Yorqinbek Odilov, Bobur Omonov bu nomlar paralimpiya o'yinlari tarixidan joy oldi. G'alabalari sharafiga madhiyamiz takror-takror yangradi. Juda yoqimli narsa ekan, olimpiada chempioni degan nom. Murabbiyim Bobur Qo'ziyev bilan mayda detallarni ustida ham ishladik. Rasa juda ko'p musobaqalarda qatnashdik, tajriba almashishga harakat qildik va olimpiadada barchasini samarasini ko'rdik. Avvalo bizga yaratib bergan sharoitlar uchun rahmat. O'ylashimiz kerak bo'lgan narsa faqat shu yurtimizga oltin medal bilan qaytish bo'ldi. Sizni u yoqda O'zbekistondan deb tanishtirganligini his qilgandan keyin odam yana ham harakat qilar ekan. Shu bitta o'zi uchun emas, bu yerda butun vatan uchun chiqqanini his qilar ekan keyin. Chempion bo'lgan paytimdagi hayajonim kuchli bo'lgan bo'lsa, prezidentimiz bizga telefon qilib, tabriklab, iliq suhbat qurgandan keyin baxtliligimni yana ham his qildim. Ya'ni davlat rahbaridan buncha yaxshi gaplarni eshitish men uchun juda katta sharaf. Bu barcha sportchilarning orzusi, davlat rahbarining bunaqa e'tibori eng katta motivatsiyalardan biri. Biz buni yana ham kuch olamiz va bu yoqqa ham harakatlarimizni pasaytirmasdan yanada kuchaytirib, xudo xohlasa Los Angeles paralimpiadasida ham yuqori natijalarni qo'lga kiritamiz. Juda ko'p orzularimiz bo'lardi. Biz haqiqatan ko'p davlatlarga o'quv yig'im mashg'ulotlariga bordik. Bizda ham shunaqa bir sharoitlar bo'lsa edi, biz ham shunaqa bir ishlardik deb. Lekin hozirgi paytlarda men ayta olaman, ular bizga orzu qilishyapti. Bizning sharoitlarimizni ko'rib, ular bizga o'quv yig'im mashg'ulotlariga kelishga biz bilan mana bizga so'rayapti. Qachon biz o'quv yig'im mashg'ulotlarini tashkil qilsang biz boramiz deyapmiz. Va ular taklif qiladigan bo'lsa, men o'ylaymanki, biz uyalib qolmaymiz, xijolat bo'lib qolmaymiz, chunki bizga o'sha oliy darajada, o'sha oxirgi standartlar bo'yicha jihozlar hamma sharoitda yaratilgan. Yurtboshimiz tarafidan bizga shunaqa e'tibor berilmasa, sharoitda yaratilmasa, albatta qush qanotsiz bo'lganida biz hech qayerga ucha olmaymiz va hech qanday natija ko'rsata olmaymiz. Albatta ularning e'tiborlari bilan o'zimizni soha bo'yicha o'zimiz o'rnimizni qo'ya olyapmiz. Mana o'zimiz sohamda gapiradigan bo'lsam, dunyoning eng kuchli uchligiga kiramiz. Hattoki shunaqa davlatlar bor, bizni sportchilar bilan o'sha jirovka peta to'g'ri kelib qolsa ozgina xavotirda bo'lishadi, chunki biz kuchli davlatning sportchisidan kelib qolib, bizga mana bu yerda kelganda o'ringa kirib qolardik deb qoladi. Ozgina bo'lsa ham lekin faxrlangiz kelib qoladi bunaqa paytida yurtimizni dunyoga taratishga, prezidentimizning ishonchlarini oqlashga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Prezidentimizning ishonchlari, xalqimizning duolari juda katta bizga ruh berdi. Allohning nazari tushgan yurtda, Allohning nazari tushgan yurtboshimi borligidan va shunday yurtda yashayotganligimdan
g'ururlanaman, faxrlanaman. Bu safargi o'yinlarda Tomaris qizlarimizning ishtiroki tahsinga sazovor. Har sohada faol, hatto san'atdagi iqtidori ham ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lgan Asila Mirzayorovadan boshlab, Nurxon Qurbonova, Ziyoda Isoqova, Guljanoy Naimova, Mohgul Hamdamova, Kumushxon Xo'jayeva, Muslima Odilovalar. Ular vatanga nufuzli sovrinlar bilan qaytadigan bo'lishdi. Raqibdan bor yo'g'i 4 santimetrga ortiq qolgan Kubaro Hakimova, yetakchiga alamli tarzda 1 kilogramga imkoniyatni boy bergan Roza Qo'ziyeva yoki hali 16 yoshga ham to'lmagan finalda tajribali raqobatchisiga so'nggi palladagina sanoqli santimetrlarni yutqazib qo'ygan Shahina Yigitaliyevani xalqimiz chempion sifatida qarshi olishi aniq. Ularning kumushi asli oltinga teng bo'ldi. O'zi tarkibning 29 nafar a'zosi, ya'ni 43% xotin-qizlar ekani, sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritishdagi faollik barchamizni birdek quvontirdi. Bu ham rag'bat, e'tibor, gender tenglikni ta'minlashga qaratilgan imkoniyatlar samarasi. Vatan nomusimdir, vatan nomusimdir, vatanim nomusini bugun munosib himoya qilib chiqib ketishim kerak degan ichimda shu so'z qayta-qayta takrorlandi. Yutganimda, bilganimda juda ham tasvirlab bera olmaydigan darajada xursand bo'lib ketdim. O'zim ham o'zimga ishongim kelmadi. Bu avvalambor hurmatli prezidentimizni bizga yaratib berayotgan shart-sharoitlardan, nimaga desangiz, bizga yurtboshimiz shunaqangi sharoitlar yaratib berganlarki, biz bemalol shug'ullanib bitta emas, ikkita, uchta yo'nalishda ham boshqa davlatlar bilan tengma-teng raqobatlasha oladigan darajada bizga shart-sharoitlar yaratib berganlar va bugun shuni namunasini ko'rib turibsiz. Birinchi marta paralimpiya sportiga kelganimda O'zbekiston deganda zo'r tanishman. Lekin shuncha yildan beri hurmatli prezidentimiz ziyorat bergan shart-sharoitlar bilan O'zbekiston desa hamma raqiblarimiz shundoq bizni kimligimizni darrovda bittada tanib oladigan bayrog'imizni hech ham adashtirmasdan bittada ko'rsatib berishyapti. Bu juda ham bizga katta faxr. Parij paralimpiya o'yinlariga tayyorgarligimiz qattiq bo'ldi, chunki Tokio paralimpiya o'yinlarida 4-chi o'rinni qo'lga kiritib, asosiy uchtalikdan o'rin ola olmagandim. Shundan keyin men aslida sportda ketmoqchi bo'ldim. Prezidentimizning gaplari, qo'llab-quvvatlashlari orqali men Parij paralimpiya o'yinlariga harakat qilishni boshladim. Allohga shukr, bu safar kumush medalni qo'lga kiritdim. Rahmat aytaman hurmatli prezidentimizga, hurmatli davlat rahbarimizga kattakon rahmat aytaman. Biz uchun qilib berilayotgan sharoitlar, olimpiya va paralimpiyani bir xil tarzda qilib teng sharoitlar qilib berganlar uchun kattakon rahmat aytaman va bizni qo'llab-quvvatlab turgan O'zbekiston xalqiga ham kattakon rahmat aytaman. Muvaffaqiyatli o'tdim. Yarim final bosqichidagi qiz bilan oxirgi 3-ta musobaqa faqat yutqizish bilan o'tkazdim. Bu safar harakat qildim. Oxirida, oxirgi 4 sekund qolganda ochko olib, ochko olish hisobiga yutib ketdim. Parij paralimpiya o'yinlaridan qaytgandan keyin muolajalar qilib, yana keyin treningni boshlaymiz. Xudo xolasa Los-Anjelesga qattiq tayyorgarlik bo'ladi va bu safar oltin medalni qo'lga kiritishga harakat qilaman. Oltin bo'lgancha harakat qilamiz. Juda ham baxtliman, chunki meni boshimda shunday mehribon prezidentim bor. Paralimpiya o'yinlarining 2-chi marotaba finalisti bo'lishimga sababchi bu avvalambor hurmatli prezidentimizni bizga berilgan katta e'tiborlari va yaratib berilgan shart-sharoitlari deb bilaman. Har bitta sportchiga yaxshi sharoitlar yaratib bersa, u o'sha sharoitdan yana ham kuch olasiz va ishonchni yana ham oqlashga harakat qilasiz va o'sha harakat orqasida olimpiada va paralimpiya o'yinlarini o'sha medali turadi. Boshimdan olgan jarohatim tufayli jangni oxirigacha davom ettira olmadim va o'rnimdan turib keta olmadim va o'shanisi menga ozgina alam qilib ketyapti. O'rnimdan turib olsam yeta olaman deyapman, lekin o'rnimdan tura olmadim, chunki birinchi bahslarda ham gretsiyali raqibim kuchliroq edi u ham. U borudari bilan boshimga chap tomonimdan zarba bergandi va quloq tomonim ozgina finalgacha eshitmay qoldi ozgina va og'riq berib turgandi. Bu 2-chi marotaba qattiq udar tekkanligi sababli men o'rnimdan turib keta olmasdim. Bizni qo'llab-quvvatlagan barchaga rahmat, fan klublariga, hammaga, eng asosiysi hurmatli prezidentimizga kattakon rahmat. Hammasi uchun. Bu medal bizniki emas, hurmatli prezidentimizniki deb bilaman. O'sha mashhur Stade France futbol bo'yicha Fransiya terma jamoasining tarixiy g'alabalariga guvoh bo'lgan arena bugun o'zbekistonlik matonat sohiblarining yorqin ishtirokiga shohid. Agar paraatletlarimiz London 2012'dan ushbu yo'nalishda qatnashishni boshlab, qirollik poytaxtiga 6 kishilik jamoa bilan borgan bo'lsa, bugun raqam 4 barobardan ziyodga oshdi.
Parij 2024'ga eng katta 25 kishilik tarkib va eng ko'p salkam 50 ta litsenziya bilan kelgan sportchilarimiz sharafiga ushbu muhtasham maydonda deyarli har kuni O'zbekiston bayrog'i ko'tarilmoqda. Mamlakatimiz madhiyasini esa bu yerdagi minglab muxlislar yaxshi tanib olishdi. Stadionni yondirayotgan O'zbekiston fan klubi translyatsiya rejissyorlarining diqqat markazida. Stade France'dan bizdan shunday yorqin xotiralar. 10 oltinning 8tasi, 26 ta medalning 16tasi aynan para yengil atletikachilar hissasiga to'g'ri keldi. Mazkur maydonda o'tkazilgan yadro uloqtirish bahslari biz uchun chinakam tarixga aylandi. Husniddin Norbekov O'zbekistonda ilk marotaba paralimpiya o'yinlarining 3 karra chempioniga aylandi. Jahonda ham barmoq bilan sanoqli bunday qahramonlar. 3 karra bo'lish O'zbekiston tarixida ilk bor natija ekan. Men buni eshitib juda xursand bo'ldim. Bu butun O'zbekistonimizni medali deb bilaman va albatta prezidentimizga kattakon rahmat aytaman. Biz sportchilarga hamma sharoitlarni yaratib berayotganlar uchun biz mana shunday shovda-shovda oltin medallarni qo'lga kiritayapmiz. Prezidentimizga to'g'risi so'z bergandim, o'sha 2 karra bo'lganimda inshaalloh 3 karra bo'lib kelaman deganimda prezidentimiz farzandim, men senga ishonaman 3 karra bo'lishingga ham. 3 karra bo'lganingda ham o'zim seni tabriklayman deganlarda menga o'shanda katta motivatsiya bo'lgandi. Ertalab prezidentimizdan gaplashganimizda farzandim, men senga ishongandim, ko'rdingmi? Faqat sportchi o'ziga bo'lgan ishonchi agar yuksak bo'lsagina yuqori natijalarga erishadi deganlardan men to'g'risi ichimdan bir hayajon o'tdi va biz to'xtab qolmaymiz. Bundan buyog'iga ham faqat oltin medal olishga harakat qilamiz. Paralimpiya o'yinlari bu shaxsiy natijalar namoyishigina emas. Bu butun mamlakat imiji. Sport sohasidagi paralimpiya harakatini rivojlantirishdagi islohotlar sar hisobi. Albatta, terma jamoamiz a'zolar uchun yaratilgan teng sharoitlar, imkoniyatlar, davlat darajasidagi qo'llab-quvvatlov, xalqning, prezidentning yuksak ishonchi, har tong davlat rahbaridan qabul qilingan qutlovlar barchasi matonat egalarini ruhlantirgani bor gap. Musobaqa bo'layotgan jarayonda har kuni deyarli har kuni O'zbekiston giymini, har kuni O'zbekiston bayrog'i xilpirab ko'klarga ko'tarilyapti. Biz juda ham xursandmiz. Albatta, biz uchun sharoitlar juda ham zo'r. Doim birlashib mashg'ulot olib boramiz. Boburjon Omonovga havas qilganman. To'g'risi, ich-ichimdan havas qilib Tokio Olimpiada g'olibi bo'lganda shundan ishtiyoq olib, g'ayrat olib, men ham olimpiada o'yinlari g'olibi bo'laman deb o'zimga maqsad qo'ygandim. Xudoga shukr, mana maqsadimga erishib turibman. Bu maqsadimga erishishimga murabbiylarim juda ham katta hissasi bor. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Bizga shunday sharoitlar yaratib berib, imkoniyat cheklanganlarga shunday sharoitlar yaratib berganiga prezidentimizga rahmat. Sharoitlar juda zo'r. Biz bu sharoitlarni oqlash uchun tunu kun mehnat qilib, tunu kun trenovkalar qilib, o'z ustimizda ishlab, trenerlarimiz bilan mana shu kunlarga erishdik. Oltin medallarni olib, yurtimiz bayroqlarini ko'klarga ko'targanimizdan, yurtimiz sharafini himoya qilganimizdan juda ham xursandmiz. Parij 2024 ning tarixiyligi oltinlar salmog'ida ham aks etdi. Tolibboy Yo'ldoshevning bronza ketidan qo'lga kiritgan chempionligi bilan paralimpiya o'yinlaridagi rekord yangilandi. So'nggi kunlarda jahon rekordini o'rnatgan Nurxon esa uni yanada mustahkamladi. Hozirga qadar Rio 2016 va Tokio 2020 da eng ko'p 8tadan oltin qo'lga kiritilgan bo'lsa, bu safar 10taga yetdi. Yana 9ta kumush va 7ta bronza delegatsiyamiz xazinasidan joy oldi. Eng e'tiborlisi O'zbekiston 184 ta davlat orasida 13-chi o'rinni egalladi. Osiyoda bu 3-chi natija. Turkiy va musulmon davlatlar orasida mamlakatimiz yana yaqqol yetakchi. Bu esa yangi tarix, yangi muvaffaqiyat, xalqaro hamjamiyatning e'tirofi va e'tiboriga sazovor bo'lgan muhim jihatlardan. First of all, I'm very happy to meet today with Uzbekistan. Avvalambor O'zbekiston delegatsiyasi bilan ko'rishib turganimdan juda xursandman. Fikrimcha, so'nggi bir necha yilda o'zbek para atletlari ancha rivojlangan. Buni ular ko'rsatayotgan natijalardan ham bilish mumkin. Bularning bari mamlakat rahbari Shavkat Mirziyoyevning qo'llab-quvvatlovi orqali amalga oshirilmoqda. Para sportchilaringiz Rio va Tokioda 8 ta oltin medalni qo'lga kiritgan edi. Bu gal ham ular ajoyib natijalarni ko'rsatmoqda. Shunchaki oltin emas, balki mavjud rekordlarni yangilab, hamma mani hayratga soldi.
O'zbekistonga tashrifimda shaxsan guvoh bo'lganman. Prezidentingiz Olimpiya va Paralimpiya sportchilarini birdek ko'rishiga, ularga teng sharoit yaratib berishiga, davlatingiz rahbari boshchiligida nogironligi bor shaxslarga qaratilayotgan bu e'tibor ularga katta umid bag'ishlaydi. Endilikda imkoniyati cheklanganlarda hech qanday bahona yo'q. Ular ham boshqalar qatori jamiyatning istalgan sohasida o'z o'rnini topishi uchun barcha sharoitlar bor. Ularga aytardimki, davlat sizlarni qo'llamoqda. Prezidentingiz sizni yaxshi ko'radi. Bu imkoniyatlardan foydalanib qoling va siz kelgusdagi chempionga aylanishingiz mumkin. Parij 2024 2 hafta davomida barchamizni hayajonda ushlagan, yorqin g'alabalarni taqdim etgan nufuzli musobaqa yakuniga yetdi. Dunyo sport olami uchun qanchadan qancha chempionlar O'zbekistonning yangi iqtidorlarini kashf etib berdi. Endi esa bu tarixga aylandi va sportchilarimizning oldinda yanada jiddiy sinovlar, mashaqqatli startlar kutmoqda. Shunday ekan, biz Xayr Parij, assalom Los-Anjeles deymiz.